payg'ambar alayhissalotu vassalomga muhabbat qo'yishlikning alomatlari bor. U odamda seziladi. Birinchisi shuki, kim Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni yaxshi ko'rsa, u zotni ko'p eslaydi. Ko'p eslaydi. Bir kunda necha marta Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni eslaysiz? Payg'ambar alayhissalotu vassalom haqida eslash kerak, o'ylash kerak. U zotni yod etishlik bilan demak u zotning muhabbatiga yetganlik alomati bizda paydo bo'ladi. Endi yoki muhabbat paydo qilishlik uchun ko'proq eslash kerak desak ham bo'laveradi. Ikkinchisi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga nisbatan zavqu shavq bo'lish kerak. U zotni ko'rishga zavqu shavq bo'lish kerak. Uchinchisi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni nomlari zikr qilinganda yig'lash, ko'zdan bir tomchi yosh kelish kerak. Azizlar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday zotidilarki, shunday adolatli zotidilarki, shunchalik mehribon payg'ambar edilarki, Toifga borgan choqlarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning Toifni xalqi aqlli joyida bo'lmagan majnun va yosh bolalarni yollab Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni tosh bo'ron qildirgan edi. O'ylab ko'ring, oxiri zamon payg'ambari o'z ashablari bilan turibdilar, lekin tosh bo'ronining ostida qolib ketganlar. Boshlaridan qon oqib, kavushlari qonga to'lib qolgan. Shunda Hazrati Jabroil alayhissalom kelib aytganlarki, "Ey Allohning rasuli, meni yonimda ikkita farishta turibdi, tog' farishtalari. Agar siz xohlasangiz, sizga aziyat yetkazgan mana shu Toif xalqini Allohu taolo ustiga mana shu ikkita tog' bor, mana shu ikkita tog'ni bularning ustiga shunday yopib qo'yadi." Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nima dedilar? Yo'q, payg'ambarligimni bilmay qoldi bular. Agar bilganda bu ishlarini qilmas edi. Ularning pushti kamarlaridan Allohga iymon keltiradiganlar chiqadi deb xayrli duo qilib ketdilar. Biz nima qilamiz bugun? Yo'lda mashinada birov shunday siqib qo'ysa, so'kib tashlaymiz. Birov qattiqroq gapirib qo'ysa, mushlaymiz. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning kavushlari qonga to'lib turganda, hamma imkoniyatlar qo'llarida turganda, bir katta ikkita tog'ni bir xalqning ustiga bostirib qo'yishlikni taklifini, ixtiyorini Alloh taolo payg'ambar alayhi salatu va sallamga berganlarida, yo'q, men duoyi bad payg'ambari emasman, men rahmat payg'ambariman degan zotlar. Ana shunday zotga muhabbat qo'ymay bo'larmikin? Payg'ambarimiz janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tiriklik choqlarida Madina munavvarida Makka mushriklari bilan payg'ambar alayhissalotu vassalom ashablari o'rtalaridagi jangda Makka mushriklari qo'lga tushdi, asir bo'ldi. Asirlarning ichida Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning kuyovlari bor edi. Sahobalar kengashib aytishdiki, bu asirlarni mol barobariga, ya'niki mablag' barobariga ozod qilamiz degan buyruq bo'lgandan keyin Makka mushriklari o'zlarining qarindoshlarini ozod qilishlik uchun mol dunyoni jo'natishdi. Bir payti Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning qizlari o'z erlarini asirlikdan ozod qilishlik uchun bo'yinlariga taqib yuradigan monchoqni payg'ambar alayhissalotu vasallamga jo'natgan ekanlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalarga qarab aytdilarki, mana shu monchoq taqinchoqni men qizim uzatiladigan kechada qizimga sovg'a qilgan edim, hadiya qilgan edim shu qizimga. Agar sizlar rozi bo'lsalaring, mana shu taqinchoqni qizimga berib yuborib, shundoq ozod qilsak kuyovimizni deganlarida sahobalar, "Ya Rasululloh, bu haqida biz bilan kengashib o'tirasizmi?" deganlar. Adolat bu.